Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xonanda Botir Qodirov xolasi bilan birga haj safariga yo'l oldi. Konsertlarining birida u onamni haj safariga olib borish menga nasib etmadi, lekin ikkinchi onam xolamni haj safariga olib boraman degandi. Botir Qodirov bergan va'dasining ustidan chiqdi va xolasi bilan haj safariga yo'l oldi. Marhamat, foto suratlar bilan tanishing. Botir Qodirov va xolasining qilgan ibodatlari qabul bo'lsin. Ilohim eson omon yurtimizga qaytib kelib, Botir Qodirovning martabasi bundan-da ulug' bo'lsin. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.